Go'zallik o'zi shu yerda ekan-u. Rasmga tushdingmi? Rasmga tushmayman, kerak emas menga rasminglar. Nima bo'ldi? Man PUBG o'ynayman, yaxshi o'qimayman. 100 ballni ham o'zim olmaganman. Testni ham o'zim yechmaganman. Testni o'zing yechgansan. Sinfga kirdim, o'quvchilar aytyapti, direktor yordam bergan, direktor yordam bergan. Lekin testni direktor ko'rmagandi. Testni o'zim tuzgan edim. Buni hech kimga aytmagandim, o'quvchilarga ham aytmagandim. Ko'rdim, kuzatdim, biror narsadan foydalanmasdan yechding. To'xtang, hozir siz menga ishondingizmi? Да? Maktabdagi imtihonda uchalanglar maktab bo'yicha eng yuqori baho olganinglar uchun sizlarni rag'batlantirish maqsadida maktab tomonidan ot sport klubiga olib keldik. Bemalol otlarni minishinglar mumkin. Check the scope, money talk, money mo. What? Main crew say they O, ana qiz Kirami? Go'zallik o'zi shu yerda ekan-u. Kirani aytyapsanmi? Yo'q, otni aytyapman. Qizlar, ot bo'shab qolmadimi? Otxonada boshqa ot yo'q ekanmi? Menga shu ot yoquvdi. From a phantom to